Sənin yaşlı gündən qızıqqanım. Acırı, məktəbdən ilk paytımdan səhnədə bəhrəm külləri kötə kötə tadbirlə bəgəndə şu icadi keçələ bələrdi. Şimdə kiçik-kiçik, nəmə deyidi, lavqələdə icraq verərdi. Şimdə səhər ətisli, qabiliyyətim var bəgən bəsə kəriyə, bizdə ona təli oxuduşumuz daim. Sən ətis bələsən, tır çıxmanını oxu verəngəncə, tır çıxmanını şəri oxuyəngəncə, Hadi çıkar buralı. Lakin mektepte bollan bir kitası yaşlı okumaya gelen olsa, yatılmaya gelen olsa hazır. İbrahim var. Rıksı, çık. Sen kalbi ifadelen okumaya gelince, onu ise sabır. Eştiğin ama can götür. Yani çık. Ama sana ne işin? Bir günde 200 martadan çıkıp ben şu şey okuturardı. Xullas başdaqı bo'lib kichik-kichik lavhalardan, maktabda bo'lgan katta-katta nima deydi, kechalarda qatnashib yurib, keyin hamma narsa maktabdan yoshlikdan boshlanadi. Lekin yoshlikda nima deydi, qo'ygan mehringiz borib-borib hali yoshingiz katta bo'lgandan keyin bu narsalar yo'q bo'lib ketib, butun xohlagan sohangiz boshqasi aylanib ketishi mumkin. Lekin qandaydir men yo'q, qalam ahli bo'laman, jurnalist bo'laman yoki bo'lmasam Vrachlik qo'limdan kelmasmi? Shu filologiya, shunaqa bilan shug'ullanaman deb yurardim. Adam bir kun to'satdan, men Sago deylarda paytda filologiya fakultetiga men 3 fandan 5 olib kirib kezib o'tirsam, adam sekin ishidan kirib ketdilar. Rixxon qizim, Richxon derdilar. Rixxon qizim, yaxshi o'tiribsanmi? Bilasan, qatdan kelyapman. Toshkentda teatrali institut bor ekan, oliygoh bor ekan. Artistlarni o'qita degan deb qoldilar. Hayran bo'ldim. Arslan oliygohda o'qisa, demak, bu ham bir katta ilm ekan-da, degan gap bo'ldi. Xolisay bo'lishi mumkin. Men hech kimga bildirmasdan, sen o'sha yerda men bir o'rtog'im bor ekan, zavqoz bo'lib ishlar ekan, shuni ko'rib qoldilar deb, hamma aslan bizda chiqaradi debdi. Keyin o'sha yerda o'sha Atoxo'jaga deya men o'rtog'im bor, ishlarga ishlashgan, sekin razmoshini olib keyin dedilar. Ruxsat berasmi desam, oldim borib ko'rgandilar. Xullas borib ko'rdim. Ko'rsam o'sha aktyorlarni qabul qiladigan bir domla o'tirgan ekanlar, bunday qiling, Mixail Kattafirov yerda. Ha, qizim, nima qilib yuribsan? Yo'q, o'zim shunday aylanib keldim. Eski kirmaysan bizaga? Yo'q, men yoqa uchta fandan besh olib qo'ydim. Filologiyaga, Sagoga kiraman, bu paytda Sago deyiladi. Kiraman deb shunaqa qilsam, qaybida shirpa yo'q bergan. Lekin u yoqqa yurg'izlar, bu yoqqa yurg'izlar deb. Nima kelgan bo'lmasam dedilar. Yo'q, o'zim bir aylanib keluvdim. Yo, sen kız bizeye girişin kere. Hani monologlu bilesen mi? Monologlu bilmiyor musun? Monologlu ne diyorsun? Bir de şiir oku bir gelişin. O şey meydatta oku gel. Boru bulan kozuçağını ifadelep oku verdim yenildi. Burunu kanaka vahşiliğini, kozuçağını kanaka titretkenli yığla var yığla. Vay sen şu tıkızsan, sen şu tıkırsan. Abi bütün fücretlerini abi gidip işte. Ya paşa, manaşı rakamına ben sana kirk edeceğim ben. Birinchi kursdaligimda bizni teatrimiz rahbarlari, o'sha yerdagi aktyorlar tavsiyasi bilan birinchi qadamim mana institutga, ikkinchi qadamim teatrga bo'lgan. Shuning uchun 55-yildan beri mana 63-yilga yetyapti, men sahnadaman. Xudoga ming qatlar shukr, el ardog'idaman. Qilayotgan ishlarim, jamoat ishlarim, shukrgacha qo'sha-qo'sha ordenlar, qo'sha-qo'sha mukofotlar, qo'sha-qo'sha ani yutuqlar bo'lgan bo'lsa ham, masalan, shoda-shoda deganday ming qatla shukr, hammasi xalqimizning mehri, e'tibor bilan bo'lgan. Shu yoshga yetdim. Mana bugun men 80 yoshni qarshilash arafasidaman. Yangi yil arafasida tug'ilganman. Menga har yil yangi yil qo'sha-qo'sha bayram bo'ladi. Mana 80 yoshimda shunday chiroyli uchrashuvlarda bo'layib, hozir o'zim sarxush bo'lib o'tiribman. Men umuman kitob jinnisiman desam ham bo'ladi. Gapni ochig'i bo'sh bo'lsam-da, faqat oldimda ko'p kitob bo'lsa, chunki yoshligimda otam juda ko'p kitob o'qirdilar. O'sha o'tgan kunlar, lekin Muhammad tarixi, lekin juda ko'p eski kitoblarni ochib turardi, kechqurun butun mahalla yig'ilib bizda kitobxon yig'ilishardi. Qachon harf o'rganar ekanman, u paytda lotin tilida bo'lardi. Vay, bilan bilamizmi? Manaqa lotin tilidan bilmas edik. Qachon o'rganar ekanman? Endi bu o'tgan kunlarda o'qib berishganda, butun mahalla yig'ilganda o'tdagi voqealar, endi qachon tez o'shani o'qisam,
o'rgansam, harflansam deb o'sha kitoblarni o'zim o'qisam derdim. Qo'limga tushgan kitob bormi, gazeta jurnallarim, agar oxirgacha bir-bir bo'lsa ham bir ko'zimni kechirib chiqmasam hammasi taxlanib qoladi mana bitta. Yangi kitob chiqdimi? Voy, meni qo'yib turaman deb. Alusiy qiz, voy, o'zi yo'qman, to'xtab turmang, sen o'qib ber. Xullas, demoqchiman, chiqqan kitoblar hozir bir-biridan yaxshi. Kitobga mehr qo'ysangiz, ilmga shunday berilasizki, kitobni bir o'zini nima deydi, hidi bo'ladi. Uni shunaqangi ayniqsa yolg'iz qolganda, kechqurunlari hamma yerda tinch bo'lganda o'qisang, buni ichidagi mag'zini rohat qilasan. Hozirgi yoshlarga aytmoqchimanki, kitob o'qing. Kitob bu jonli narsa. So'zlashadi, siz bilan dardlashadi, yoningizda yo'ldosh bo'ladi, og'ir kunlaringizda g'amdosh bo'ladi. Umuman kitob, gazet, antdan bir yangilik o'qiysiz, mana bittan bugungi yurtimizda bo'layotgan voqealar. Umuman informatsiya deydi-ku, mana shu informatsiyani hammasini ola bilish kerak. Qolaversa, nima deydi, madaniyat, ma'rifatga boy bo'lgan inson hech qachon qoqilmaydi. Yoshlar, shunday zamonga keldik, shunday zamonda yashayapsiz va hammanglar mana kitobxonlikka o'rgatinglar. Kitob, kitob deb bekorga gapirishayotgani yo'q. Kitob o'qisangiz, qaysi sohada bo'lishdan qat'iy nazar u. Badiiy kitobmi yoki bo'lmasam bir sohaga mo'ljallangan kitobmi? Kitob o'qigan sayiz, voy, ko'p narsani bilmas ekanman degan fikrga kelib qolasiz. Qanchalik ko'p bilgansangiz, bilmish shunchalik yetmaganga o'zga o'xshaydi. Shuning uchun bu tubsiz quduq, tubsiz umma, dengiz. Ana undan ali simirib simirib olavering, joningizga joylang, betingizga joylang, orqangizga, rugisangizga joylang, aqlingizga joylang. Bu bilim bilasiz keyinchalik sizni hayotingizda qoqilmasdan ravon yurishga shunaqangi yordam beradi. Kitobdan o'rgilay. Mana bugun ham menga bir dunyo kitob sovg'a qilishdi 80 yilligim. Alapasta gul, kitob, shirin so'zlar, she'rlar menga bag'ishlangan. Shular bilan ovun kiribman. Hamma, hammaga baxt, omad yor bo'lsin. Salomat bo'ling. Thank you.